Bitta zo'r taktika beraman deb va'da qilganman. Taktika beraman do'stlar. Xo'sh, boshladik do'stlar. Kanalga obuna bo'lib qolishni unutmang. Eng zo'r taktikalar shu saytga. Va mana natija zo'r bo'libdi вообще. Bomba. Почти $40 foydaga kiribmiz. Xo'sh, bitta taktika o'rgataman hozir. Yangilaymiz hozir bitta. Yangilagandan keyin xo'sh, bu yerni 232 qilamiz va 34 qilamiz. Xo'sh, bu yerda 100, bu yerda bo'lsa masalan 10 qilib qo'yasiz. Balansingizga qarab, endi bu qo'yilishi balansingizga qarab tikilaveradi. Balansga e'tibor beramiz, balansga qarab buni tikib boramiz. Xo'sh, bu оборотga ham foydasi bor. Mana natija. Omad hammaga. Natijasi omad hammaga.